O'rmonni o'rtasida quti turibdimi? Qani, bir ochib, nima bor? Xo'sh, uchib ketdimi? Bu yana nima balo bo'ldi? Salom, men Verityman. Men sizning eng yaqin do'stingizman. Mendan xohlagan narsangizni so'rang, men javob beraman. Ishonmasangiz, so'rab ko'ring. Men senga ishonmayman. Hech qanaqasiga. Sen hech qanaqasiga, oddiygina to'p hamma narsani bilishi mumkin emas. Xo'p, unda men senga ishondim, balkim ishonarman. Xo'p, shu yerdan daraxtlarni chopib olaman unda. Mayli, seningcha qayerdan daraxt chopganim yoki tosh qazganim ma'qulroq? Xo'p. Xo'p, Verity, kuchayib ham oldim. Qayerdan uy quray? Qayerdan uy quray, Verity? Yaqingizdagi mana bu ochiq joydan qurishingiz mumkin. Yaxshi joy lekin. Mayli, shu yerdan bo'lsa, shu yerdan bo'la qolsin. Xo'p, unda hozirgina shu yerda qo'yib turay. Mana sariq to'p Verity. Bu umuman kulgili emas. Mayli, hazillashdim. Men Verity qaytdim va xo'p, Verity, qarada, mana shu uy yaxshi chiqibdimi? Verity, unga hech balo bo'lmadimi? O'zi sal g'alatiroq ko'rinyapti. Men doim shunday bo'lganman. Qanaqasiga doim shunday bo'lgansan? Boya kulib turganding-ku. Mayli, e'tibor bermaymiz oilaviy hazillarda. Menimcha, mana shu yerdan qurib ketsam yaxshiroq bo'lar. Verity, nimaga indamayapsan? Verity, boyagi og'zing tinmayotgandi-yu. Verity. Xullas, Verity, men tugatdim. Sen hali tirjayib o'tiribsanmi? Endi esa yana qayerda daraxt borligini aytasan menga va bo'ldi. Men hozir mana bu yerni yopib qo'yay, a? Xo'sh, va Verity, sal ozgina yana g'alatiroq ko'rinyapsan-da menga. Yoki ko'zimga ko'rinayotganmikan, a? Yesassiqchaymi? Bo'lgan, yep. Nima? Nega o'zidan o'zi tun bo'ldi darrov? Verity, bu seni to'g'rimi? To'g'rimi dedim men senga? Nega seni interimga ololmayapman? Hey, Verity, Verity. Nima? Yo'q, yo'q, yo'q. La'nati. Yo'q, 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 Verity, to'xta, to'xta.